Akalar, xo'sh, endi bizlar nima qilamiz? Topinglarchi. Bunkerda qurib bo'ldik. Akalar. Mana bizning bunker, endi bo'libcha qishloqlar solamiz hozir. Hisob kelaman. Akalar, endi bizlar mam qishloqlar kirishimiz kerak. Yo'qol, yo'qol. Yo'qol, yo'qol. Hamma qolib ketasan lekin. Yo'qol qishloqqa, yo'qol. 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 Deyishimiz kerak, akalar. Buyoq menga buyoqqa yo'q. Menga buyoqqa yo'q. Bor, kir. Emasa sizlar shu yerda turinglar. Man брат shunday tushiraveray. Men anavi qilaman. Yana bu ham tushmadi. A, bor, tush. Kim bor, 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 bor. Bor, tush, bor, tush, bor, tush. Man bratni ham tushirish kerak, man bratni ham hammasini tushirish kerak. Aka, tushiring. Mana tushdi. Mana tushdi. Endi akalar, ustini yopamiz. Yo'qol. Yo'qol! O'ldiriblar qo'yaman seni. Akalar, mana bizlar bunkerda qurib bo'ldik. Endi narsalar skladga shunday solamizda, akalar. Mana Qopaman. narsalar skladga. Qopaman. Qopaman. Narsalar. Ketaman. Akalar, oldinlar ovozni Aka! e'tibor bermaysizlar. Aka. Endi tun tushishini kutamiz. Akalar, tun o'tdi. Endi bizning zombilar izlab kelay. Akalar, Mir aytdi menga, sening kiyimlaring skladda deb, zombilar kelishdan boshlayotgandir. Yana bilmayman. Qolgan narsalarni skladga qo'yib turishga harakat qilaman. Kiyimlar ikkinchi tortmada deydi. Bunday emas. Mana ekan, akalar. Meni bular qo'yamiz, akalar, tez tez. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Eshikni yopib turay, zombi kelib qolmasin. 1 2 1 2 1 2 1 2. 1 2, akalar. O'qni bu yoqqa qo'yamiz. Buni bu yoqqa qo'yamiz, akalar. Kamonni bu yerga qo'yamiz. Buni yopamiz, qo'yamiz sal. Buni men agar sotib olganman. Qani, zombilar kelibdimikan? Bir qaraylikchi. Zombilar hozircha yo'q. Mana shu tarafdan keladi deydi. Demak, biz harakat qilishimiz kerak. Zombilar yo'qmi? Motherfucker, zombilarni qaranglar. Bizlar ularni o'ldirishimiz kerak. Zombicha. Zombini bolasi, zombini bolasi, zombini bolasi, yo'qol, yo'qol. O'ldirdim. Akalar, zombini. Buni ham o'ldirdim. Sizlar mana bu yerda qancha zombi? Nima shunchalik ko'pmi? Unda hammasini yoyaman. Men yoyaman hammasini. Aka, nima quroqlar? Bu quroq qildingiz? Shumi? Aka, zombilar nima ko'p qiladi? Men ko'p qilganim yo'q. Zombi apokalipsis bo'lyapti. Yo'q, o'zingiz qildingiz. Aldamasi, zombi apokalipsis bo'lyapti. Yo'q, o'zingiz. Akalar, zombilar iloji bo'lsa qishloqqa bormasligim kerak, chunki qishloqda jidirlarni o'ldirib tashlashi mumkin. Kamondan ochishga harakat qilaman. Aka, qilich o'ldirishadi. Qilichmi? O'zingiz qildingizku, Allohchi. Hali o'lib qoladi. Jon yetarlicha ketyapti. Voy, zombilar juda ham ko'p. Bularni ham o'ldiramiz tez tez. O'tira olmaymiz, o'tira olmaymiz. Akalar, temirni olish esimdan chiqib ketibdi, hozir olib kel. Akalar, o'ldim, o'ldim. Yetarlicha ketyapti joningiz. Akalar, o'ldirib tashlaymiz, o'ldirib tashlaymiz hamma zombilarni. O'ldirdik, akalar, hanatda yana ko'pi bor hali. Hali o'yin tugamadi. Aka, yetarli o'z. Buncha qotyapti telefonim. Hozir Minecraft otib yuboradi. Aka, Menda qochib keting. Menda чё-то настройка noto'g'ri bo'lib qolibdi. Buni to'g'irlash kerak. Uryapti. Hozir o'lib qolaman, yo'qol. Yo'qol, yo'qol. Emming yo'qol. Aka, nima ko'p qilasiz? Hatalik ishlaydi zombilar. Ukalar, jonimiz to'lishini kutmaymiz. Bismillah asosida senlarni hammalaringni o'ldiraman. Zombilar, zombi apokalipsismi yo boshqasi. Lekin apparatmi, lekin boshqasi, lekin senlarni hammalaringni o'ldiraman. Aka, nima ko'p qilasiz? To'g'ri olishdi. Yoriq. Zombi jo'kkidan bor okalar, bu juda qiyin bo'lyapti. Mana nihoyat quyosh chiqdi. Menga ham yordam bo'ladi. Ozmuncha. Lekin ko'p emas. Aka, chiqdimi? Okalar, nimadir bo'lyapti. Zombilar joni tez ketishyapti. Nima deganda quyosh. Oltin olma yeyish kerak, oltin olma. Unda let's go. Ur, ur, ur. Quyosh nuri senlarni kuydiradi. Aka, uryapti. Aka, nima bu? O'lib ketasan, hammaga o'lam. Yo'q, okalar. Aka, mana o'chiring. Mana buni yo'q qilish kerak, mana buni yo'q qilish kerak. Yo'q qil, yo'q qil. Yaxshi, o'ldirdim. Zombilarni demak, qasddan yovuzlikni qishlog'imiz uchun sababim qildi. Men qochishim kerak hozir. Emasa men ham o'lib ketishim mumkin. Aka, yigitlar. Aka, Uzoqdan yigitlar turib oldiga o'tmas. boring. Hozir meni telefonim juda ham qo'tyapti. Buni faqat men tushunaman, menimcha. Aka, ko'p qo'yasiz-ku. Qochish kerak. Aka, bering. Hammasi o'ldi, okalar, ketdi. Qani, borib ko'raylikchi. Nima bo'libdi ekan? Yo'q, hali hammasi emas. Oqshom tushyapti. Bu degan o'ldi, o'ldi. Minecraft yetarlicha qo'tyapti. Endi men bularni o'ldirsam bo'ladi. Senlar ham bu yoqqa kelinglar. Nima? Buncha zombi suvda qolib ketdi. Demak, ukalar, meni bitta yo'lim qoldi. Aka, yigitlar oldiga boring. Chatda Aka, chat yozaman. KILL. Ey, Aka, yigitlar oldiga boring. Aka, yigitlar oldiga boring. Yigitlarni. Chatda yozaman endi. K yetarli emas. P Nima buningiz? Aka, bering. To'xtab tur. Men zombilar qani? Zombilar hammasi o'lishi kerak edi. Zombilar o'ldimi? Aka, qishloqda oldiga boring. Ishonch hosil qilay zombilar o'lganiga. Ha, okalar, lekin kill emidi yoki edi. Aka, aka, narsa ko'p qo'yib yo'q qo'yib bermang. Ana. Ha, hammasi Aka, o'ldi. bering. Men ham o'ldim shu jumladan. Okalar, video shu joyda tugaydi. Xayr hammaga.